Qoraxoniylar. Qoraxoniylar 9-asrda va 13-asr boshida Markaziy Osiyoda hukmronlik qilgan turkiy sulolalardir. U birinchi turkiy islomiy davlatlardan biri edi. Qoshg'ar, Bolasog'un, O'zgan va Samarqand Qoraxoniylar xoqonligining turli davrlardagi poytaxti bo'lgan. 1040-yillarda Qoraxoniylar davlati sharqiy va g'arbiy xonliklarga bo'linib ketadi. 11-asr oxirida ular Saljuqiylar imperiyasi Suzeren itesiga, ya'ni davlatning kuchli davlatga qaramligiga. Keyinroq esa Qora Xitoylar hukmronligi ostiga tushib qoladi. Sharqiy xoqonlik 1211-yilda barham topadi. G'arbiy xoqonlik esa 1212-yilda Xorazmshohlar yer bilan yakson qiladi. Qoraxoniylar xonligi tarixi uzoq, ya'ni uzoq yuluq va ko'pincha bir-biriga zid yozma manbalar hamda pul va tanga zarb qilishiga oid tadqiqotlar asosida tiklanadi. Qoraxoniylar davlati tarixi haqida biz bilan Fransiyaning ijtimoiy fanlar bo'yicha oliy maktabi va O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Milliy Arxeologiya Markazi xodimi Dilnoza Duturayeva bilan suhbat qiladi. Gapni boshidan boshlasak, Qoraxoniylar sulolasi qayerdan kelib chiqqan? Ushbu davlat qay tarzda va qanday muhitda dunyoga kelgan? Bu davlat asoschilari orasida turli ya'ni turkiy qabilalar bor. Lekin eng asosiy qabila sifatida qarluqlar tilga olinadi. Qarluqlar kim bo'lgan va ular Oltoydan Markaziy Osiyo hududiga qanday kelib qolgan? Gapni boshidan boshlaydigan bo'lsak, turkiy etnik guruhlar, jumladan qarluqlarning dastlab 744-yilda turkiy xoqonlik, keyinchalik esa 840-yilda Uyg'ur xonligi tanazzulidan so'ng ommaviy ko'chishini albatta esga olish joiz. Hali birinchi to'lqin davrida ayrim guruhlar, jumladan ushbu davlatlar tarkibiga kirgan qarluqlar Yettisu hududiga ko'chadi va orada biroz vaqt o'tib, Qoshg'ariya hududiga ham tarqalgan konfederatsiyaga birlashadi. 840-yilda Uyg'ur xoqonligi qulagandan so'ng, ayni konfederatsiya hukmdori oliy hokimiyatga da'vogarlik qilib, xoqon martabasini qabul qiladi. Ayrim tarixchilar o'sha davrdan Qoraxoniy sulolasi tarixini boshlaydi. Ammo zamonaviy tarix fanidan tez-tez boshqa solnomaga ham duch kelish mumkin. Masalan, ba'zi tadqiqotchilar sulolaga asos solinishini islom dinini qabul qilgan Satuq, ya'ni Satuq Buxroxon bilan bog'laydi. Shundan so'ng 10-asr o'rtasida turkiy guruhlar islom dinini ommaviy tarzda qabul qilganini kuzatamiz. Ammo fikrimcha, bu yerda sulola tarixini islomgacha bo'lgan va islom davriga bo'lish mumkin, ya'ni maqsadga muvofiqdir. Qoraxoniylar islom dinini qabul qilganidan so'ng Transaksoniya, Movarounnahrdagi Somoniylar hududiga, ya'ni istilo yurishlarini qiladi. Shu sabab ularning mulki zamonaviy Xitoyning g'arbiy hududlaridan Eronning shimoliy mintaqalari qadar kengayadi. Hukmron elita haqida gap ketganda bir necha faraz borligini qayd etish joiz. Ayrim tadqiqotchilar sulola kelib chiqish, ya'ni kelib chiqishin qarluqlar bilan, boshqalari esa chigillar va yag'mollar bog'lash, ya'ni yag'mollar bilan bog'lashni taklif qiladi. Ya'ni Uyg'urlarga oid faraz ham bor. So'nggi taxminlardan birini Boris Kachinov numizmatika, ya'ni tangalar materiallari asosida taklif etdi. Uning taxminicha Igdish urug'i yoki Chigil qabilasining Igdish urug'i bilan bog'liq ekanini taxmin qilgan edi. Ushbu taxminni Xitoy tarixchisi Liu Yinshen ham qo'llagan. Xususan, Xitoy tarixiy manbasida Qoraxoniylar delegatsiyasi Sizin imperatori saroyiga borgani eslatiladi va delegatsiya a'zolari Suzuako qabilasiga mansubligi ta'kidlanadi. Li Yinshen taxmin qilishcha, bu Chigil qabilasining xitoylashtirilgan nomi bo'lishi mumkin. Ikkinchi savol. Qoraxoniylar xoqonligi turkiy davlat bo'lgani aniq. Ularning turkiy kimligi haqida biroz so'zlab bersangiz. Qadimgi turkiylar nimaga e'tiqod qilgan va yangi hududda e'tiqodini qanday saqlab qolgan? Ashina aymog'i nima degani va u nima uchun muhim? Qoraxoniylar o'zini Ashina aymog'i deb atagan. Ham sharqiy, ham g'arbiy turkiy xoqonlikning hukmron sulolasi ushbu aymoqqa, urug'ga mansub bo'lgan. Shu tariqa ular davlatini Al-Haqaniya sulolasini Al-Afrosiyo, ya'ni Afrosiyo uyi deb atab, o'zini turkiy xoqonlikning vorislari deb bilgan. Turonning afsonaviy hukmdori Afrosiyob turkiy dunyoda
Alp Ertunga nomi bilan mashhur bo'lgan. Shu sabab turk tarixchisi Umir Sunir Xunkan, ya'ni Xunkan, ushbu davlatni Turkiy xoqonlik deb atashni taklif etgan edi. Bilamizki, Qoraxoniylar tarixi faniga 19-asrda kiritilgan, ya'ni Qoraxoniylarning o'zi davlatini bu nom bilan atamagan. Ushbu sulolaning asosiy rutbasi Qoraxon, ya'ni buyuk xoqon bo'lgan. Tarixchilar shuning uchun bu sulolani aynan nom bilan ataydi. Masalan, Xitoy manbalarida Qoraxoniylar davlati Xoqon podshohligi, undan oldin esa Qoshg'ar podshohligi deb nomlangan. Qoraxoniylar hukmdori Heyxan deyilgan. Bu Qoraxon rutbasining xitoylashtirilgan varianti bo'lsa ajab emas. Islom dinidan oldingi davrda Qoraxoniylar tangriga sig'ingan va dini tangrichilik bo'lgan. Shu bilan tangrichilik rasmiy din sifatida tan olinganmi degan savol tug'iladi. Qoraxoniylarning islomgacha bo'lgan davriga oid yozma hujjatlar va manbalar yetishmasligi sababli bir narsa deyish qiyin. Menimcha, ha, u rasmiy din bo'lgan. Islomlashtirishdan so'ng islom rasmiy din bo'ldi. Tangrichilikning ba'zi asoslari jamiyatda saqlanib qolgan. Masalan, Britaniya tarixchisi Andrew Peacock o'rta asrlarda ortodoksal islom bo'lmagan Turkiy islom dinini qabul qilayotganda, ya'ni turkiylar islom dinini qabul qilayotganda ushbu din bilan o'z e'tiqodi o'rtasida kuchli tafovut ko'rmagan deb hisoblaydi. Bundan tashqari, tangrichilikning tasavvufiga, ya'ni xalq dini deb ataluvchi hodisaga ta'siri bo'lgani ma'lum. Agar Qoraxoniylar boshqa turkiy va islomiy sulolalar, xususan G'aznaviylar yoki Saljuqiylar bilan taqqoslansa, aynan Qoraxoniylar davlatida turkiy an'analarga kuchliroq sadoqat bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni G'aznaviylar va Saljuqiylar davlatida Qoraxoniylardan ko'ra Fors madaniyati ta'siri ko'proq bo'lgan. Masalan, buni Qoraxoniylardagi turkiy an'analarga sadoqatni davlat hukmron urug'ning mulki hisoblanganidan ham bilsa bo'ladi. Shunga ko'ra, davlat sulola vakillari orasida egalik qilish uchun viloyatlarga bo'lingan. Bu, ya'ni iqta instituti deb ataladi. Ayni holat keyinchalik o'zaro mojarolarga va Qoraxoniy davlati ikkiga, asosiy poytaxti Bolasog'un bo'lgan Sharqiy Qoraxoniylar davlati va markazi Samarqand bo'lgan G'arbiy Qoraxoniylar davlatiga bo'linib ketishga olib keladi. Ammo ayni damda turkiy kimlik Qoraxoniylarga Uyg'urlar va boshqa turkiy guruhlar bilan yaxshi aloqalar o'rnatishga yordam beradi. Ular Uyg'ur xoqonligi tanazzulidan so'ng Turfon va Gansu hududida bir joydan boshqasiga ko'chib yurgan. Ayni holat keyinchalik Xitoy bilan aloqalar o'rnatilishiga sabab bo'ladi. Shu ma'noda Qoraxoniylarga turkiy dunyo va turkiy an'analar bilan aloqalarini saqlab qolishi qo'l kelgan. 3-savol. 751-yilda Talas yaqinida arab va Xitoy qo'shinlari o'rtasida mashhur jang bo'lib o'tgan edi. 10-asr o'rtasiga kelib, Qoraxoniylar islom dinini qabul qiladi. O'rta asrlar arab tarixchisi Maqdisi xabar berishchi u paytga kelib, Qoraxoniylar davlatining har bir shahrida masjid bo'lgan. Bu jarayon qanchalik silliq kechgan? Islom dini turkiy kimlikka qanday ta'sir ko'rsatgan? Davlatda buddizm qanchalik rivojlangan edi? Bu murakkab savol. Umuman, din, islomni qabul qilish, Markaziy Osiyoning Turkiy xalqlarning islomlashuvi masalasida bir-biriga zid fikrlar juda ko'p. Lekin gapni shunday boshlasak joizki, Qoraxoniylar islom olami chegaralariga, aynan Samoniylar hududiga yaqinlashib kelganda, ular o'rtasida dastlab savdo aloqalari yo'lga qo'yilgani va shu orqali madaniy almashuv yuz bergani mutlaqo tabiiy. Masalan, tarixchi Peter Golden Qoraxoniylar davlatida turkiylarni islomlashtirish asta-sekin kechgan va bu o'rinda savdogarlar va sofiylarning xizmati katta bo'lgan deb hisoblaydi. Ammo nemis tarixchisi Yurgen Paul ta'kidlashicha, o'sha davrdagi sofiylarning faoliyati yozma manbalarda tasdiqlanmagan. Ya'ni biz sofiylarning mo'g'ullardan oldingi davrda turkiylarni islomlashtirishdagi roli haqida gapira olmaymiz. Chunki ushbu masala bo'yicha qo'limizda asosli yozma dalillar yo'q. Bu o'rinda Qoraxoniylar hukmdorlari musulmon manbalarida islom diniga e'tiqod qilishda namuna ko'rsatgan sodiq kishilar sifatida tavsiflanadi. Masalan, G'aznaviy tarixchisi Udbiy G'aznaviylar sultoni Mahmud G'aznaviy bilan Qoraxoniylar hukmdori
Yusuf Qodirxon o'rtasidagi uchrashuvni ya'ni tavsiflash ekan. Yusuf Qodirxon rasmiy ziyofat chog'ida o'ziga taklif etilgan sharobni dinda mumkin emasligini aytib, rad etadi deb yozadi. Bu o'rinda Qoraxoniylar islom dunyosiga ushbu dinni boshqalardan ko'ra kech qabul qilganiga qaramay, qanchalik taqvoli musulmonlar ekanini ko'rsatishga harakat qilgan degan taassurot qoladi. Aftidan ular shu yo'l bilan islom dunyosining ajralmas qismi ekanini isbotlamoqchi bo'lgan. Buddizmga kelsak, Qoraxoniylar hokimiyatni egallashi bilan buddizm tarqalgan hududlarni faol va zudlik bilan islomlashtirish boshlandi. Qoraxoniylar manbalarida eslatib o'tilishicha, ular zikr etilgan hududlarni bosib olayotganda qattiq kurashgan va buddizm sanamlarini buzib tashlagan. Masalan, bu Xotan va ko'cha podshohliklari hududlarida yuz bergan. Shu o'rinda qayd etish joizki, har qanday urush paytida vayronagarchiliklar bo'ladi va Qoraxoniylarning harbiy yurishlari ham bundan mustasno emas. Ammo aftidan Qoraxoniylar bir joyni zabt etishdan ko'ra hokimiyatni ushlab qolish qiyin ekanini, shuning uchun buddizm hukmron bo'lgan hududlarni islomlashtirish asta-sekin amalga oshirilish kerakligini yaxshi tushungan. Bundan ushbu mintaqalarda buddizm yana qanchadir vaqt saqlanib qolganini taxmin qilish mumkin. Masalan, o'sha paytda anchadan beri Qoraxoniylar davlati tarkibida bo'lgan Kucha podshohligidan Xitoyga borgan diplomatiya missiyasi Xitoy imperatoriga sovg'a sifatida nefritdan tayyorlangan Buddha haykalini taqdim etadi. Buning ma'nosi shuki, buddizm ramzlari to'liq yo'q qilib yuborilmagan. Bundan tashqari, 12. asr boshiga qadar Xitoyga jo'natilgan Qoraxoniylar elchilari delegatsiyalari tarkibida buddizm rohiblarini ham ko'rish mumkin edi. O'sha davrda ular Xitoy bilan Hindiston o'rtasida tez-tez safar qilib turgan va yo'li Qoraxoniylar davlati hududidan o'tgan hamda buddizm monarxlari, ya'ni buddizm monarxlari Xitoy saroyida juda yaxshi kutib olingan. Xorijiy davlatlar hukmdorlari tez-tez ulardan elchi sifatida foydalangan. Binobaran, bu ish bilan faqat Qoraxoniylar shug'ullanmagan. Bilamizki, Uyg'ur xoqonligiga ham elchi sifatida buddistlar, aynan buddizm monarxlari jo'natilgan. Binobaran, Qoraxoniylarning sharqdagi tashqi siyosatida buddizmdan qaysidir darajada foydalanilgan. 4-chi savol. Boshqa tarafdan, Qoraxoniylar hukmdorlari sulolasini Xitoyniki bilan o'xshash deb bilgan. Siz Buyuk Ipak yo'li tarixi va Markaziy Osiyo xalqlarining Xitoy bilan Qoraxoniylar davridagi aloqalariga bag'ishlangan. Ya'ni, Qoraxoniylarning Xitoy sari yo'li, Xitoy va Turkiy xalqlar munosabatlari kitobingizda o'zingizga alohida e'tibor qaratgan Qoraxoniylar davridagi Xitoy bilan Turkiy xalqlar o'rtasidagi munosabatlar qanday tafsilot bera olasiz? Darhaqiqat, Qoraxoniy hukmdorlarining Tavg'achxon, ya'ni Xitoy xoni degan rutbasi bo'lgan. Tavg'ach Xitoyning Turkiy dunyodagi qadim zamonlardan beri mavjud bo'lgan nomidir. Bunaqa atalishiga sabab Qoraxoniylarning Xotan, jumladan Qoshg'ar singari ko'plab hududlari bir zamonlar Xitoy imperatorligiga tegishli bo'lgan deb qaralgan. Shunga ko'ra Qoraxoniylar zikr etilgan hududlarni bosib olib, o'zini Xitoy yerlari hukmdorlariga mansub deb bilgan. Qoraxoniylar davridagi Xitoy-Turkiy munosabatlar haqida gap ketganda, o'sha paytda ularni birinchi navbatda ham iqtisodiy nuqtai nazardan ham jo'g'rofiy siyosiy nuqtai nazardan o'zaro manfaatli hamkorlik deb tavsiflash mumkin. Xitoy bozoriga chiqa olgan Qoraxoniylar iqtisodiyotni juda mustahkamlab oladi. Qoraxoniylar davri madaniyat, me'morchilik va shahar hayoti gullab yashnagan davr bo'lgan. Iqtisodiyot gullab yashnamay turib, bular barchasi bo'lmasligi tushunarli. Bu o'rinda Xitoy bozori katta rol o'ynagan. Qoraxoniylar Xitoy bilan qolgan Turkiy va Islom dini dunyosida, ya'ni Xitoy bilan qo'shnilari, Shimoliy Hindistondagi G'aznaviylar yoki Eron bilan Anadoluda hukmronlik qilgan Saljuqiylar o'rtasida vositachi sifatida muhim o'rin egallagan. Ular qimmatbaho Xitoy tovarlarini qo'shni mintaqalarga yetkazib bergan. Qo'shnilari tovarlarni esa Xitoyga jo'natib turgan. Shuningdek, diplomatik aloqalar o'rnatilishida yordam ko'rsatgan. Masalan, ular boshqa davlatlar missiyalarini Xitoyga kuzatib borgan. Qayd etish joizki, Qoraxoniylar Liao sulolasi bilan qalin diplomatik aloqalar o'rnatishga muvaffaq bo'lgan. Ushbu sulola asoschilari Kidanlar, ya'ni Qora Xitoylar bo'lgan.
Ular keyinchalik Markaziy Osiyoga ko'chib o'tgan va shu yerda bizga Qora Xitoylar davlati sifatida tanish bo'lgan yangi davlatga asos solgan. Qoraxoniylar Liao sulolasining Imlom olamidagi, ya'ni Islom olamidagi yagona savdo sherigi bo'lgan. Shuning uchun ular ikki tomonlama munosabatlarni qo'llab-quvvatlash va rivojlantirishdan ham manfaatdor edi. İki sulola hukmdorlari o'rtasida nikoh ittifoqlari ham tuzilgan. Kelgusida g'arb taraf, ya'ni Markaziy Osiyoga ko'chib o'tgan kidanlar qarindoshlari yoniga borgan. Ular Qoraxoniylar davlat hududida begona bo'lmagan. Aynan shuning uchun sharqqa yoki boshqa biror yo'nalishga emas, g'arb tomon borishga qaror qilgan. Ko'rib turganimizdek, Qoraxoniylar bilan Liao sulolasi o'rtasidagi munosabatlar tarixini o'rganib, Qora Xitoylar davriga oid juda ko'p savollarga javob berishimiz mumkin. Qora Xitoylar sulolasiga oid yozma manbalar uncha ko'p emas. Shunga ko'ra, kidanlar Markaziy Osiyo hududiga kelib, yangi Qora Xitoylar sulolasiga asos solganiga qadar ular bilan Qoraxoniylar tarixini o'rganish juda muhim. Qoraxoniylar Liao sulolasidan tashqari yana Sun sulolasi bilan ham faol aloqa qilgan. Xitoy o'sha paytlar unchalik birlashgan davlat bo'lmaganini ham tushunishimiz shart. Xitoy shimoli, jumladan Manch, Juriya va Mo'g'ulistonda kidanlar hukmronlik qilgan va Liao sulolasi ham mavjud bo'lgan. Ulardan janubroq hududlarda Sun sulolasi hukm surgan. O'sha sulola shimoli Sunga bo'lingan. Keyinroq janubiy Sun ham bo'lgan. Boshqa ko'chmanchi guruh bo'lmish Chujurchenlar kidanlarni yer bilan yakson qilib, shimoliy Sunni bosib olgan. Sulola imperatorlari janubroqqa ko'char ekan, ya'ni ko'char ekan zamonaviy Hayfin shahridagi poytaxtini tashlab ketib, Xanjouda yangi poytaxt barpo etishga majbur bo'lgan. Shunday qilib, Qoraxoniylar aynan Sun sulolasi bilan faol aloqa qilib turgan. Ular ayni munosabatlarda Xitoy tomoni uchun nafaqat savdo sherigi, qolaversa, jo'g'rofiy siyosiy ittifoqchi sifatida ham muhim o'rin egallagan. O'sha davrda juda ko'p texnologik kashfiyotlar qilingan, ammo ayni chog'da davlat harbiy nuqtai nazaridan juda zaif bo'lgan. Shuning uchun shimoliy g'arbiy hududlarini birinchi navbatda hudud bilan bog'liq mojarolari bo'lgani tangutlardan himoya qilish uchun ularga yordam zarur edi. Masalan, yordam otlarini yetkazib berishdan iborat bo'lgan. Chunki mahalliy jonivorlar harbiy harakatlar yuritishda uchun, ya'ni harbiy harakatlar yuritish uchun mutlaqo yaroqsiz bo'lgan. Bilamizki, Xitoyda har doim yaxshi jang qiladigan otlar yetishmagan. Binobarin, tarixda Xitoy bilan uning shimoliy g'arbidagi qo'shinlari o'rtasida juda ko'p urushlar bo'lib o'tgan. Shuningdek, Qoraxoniylar harbiy bo'linmalari chegara hududlarini qo'riqlagan. Ya'ni ular ot yetkazib berish barobarida harbiy ko'mak ham berib turgan. Xitoy manbalaridan bilamizki, ular tangutlarga qarshi urushlarda g'olib chiqqan. Jumladan, Xitoy manbalari shahodat berishicha, ular hatto ma'lum muddat Gansu qarorida, ya'ni koridori nazoratini qaytarib ham olgan. Ya'ni masalan, Shachjouni zamonaviy Dinhuanni zabt etgan. Gansu koridori Xitoyni Markaziy Osiyo bilan bog'lab turgan muhim yo'l bo'lganidan xabarimiz bor. Shunga ko'ra, tangutlar bu yo'lni nazorat qilib turganda, Xitoy bilan Markaziy Osiyo o'rtasidagi aloqalar mushkullashgan. Ammo Qoraxoniylarning muqobil yo'li ham bor edi. Bu yo'l kam o'rganilgan va u zamonaviy tarixiy adabiyotlarda tilga olinmaydi. U Tibet va Tinhay orqali o'tgani uchun Tinhay yo'li deb atalgan. Ammo u Gansu koridori singari qulay bo'lmagan. Undan Tan sulolasi vaqtida ham foydalanilgan, ammo noqulay va xavfli bo'lgani uchun chet el delegatsiyalari va savdogarlar Gansu koridoridan yurishni afzal deb bilgan. Qoraxoniylar davrida bu yo'ldan juda ko'p yurilgan, chunki Qoraxoniylar davlati hududidan borayotgan ayrim delegatsiyalar bu yerga tez-tez, ba'zan yiliga bir necha marta kelib turgan. Binobarin, Qoraxoniylar ham zikr etilgan yo'l ta'miriga pul ajratib turgan va bu hol u chet ellik savdogarlar va elchilar yurishi uchun qulay va manzur qilgan bo'lsa ajab emas degan xulosaga kelishimiz mumkin. Qoraxoniylarning Xitoydagi savdosi va bu boradagi yutug'i nimada ekani haqida gap ketganda, ularning Xitoydagi sotiladigan tovar turlari juda ko'p bo'lganini tilga olish zarur. Qoraxoniylar biror tovar turiga ixtisoslashib qolmagan. Bozorda nimaning savdosi chaqqon bo'lsa, shuni olis yillardan ham olib kelavergan. Ular ro'yxatini
mo'yna, teri, jonivorlar, ayniqsa otlar va tuyalar Xitoy manbalaridan topish mumkin. Yana Xitoyda Markaziy Osiyo shaharlarida ishlab chiqarilgan to'qimachilik mahsulotlari qadrlangan. Turli qimmatbaho va yarim qimmatbaho toshlar ko'p miqdorda Xitoy bozorlariga olib kelingan. Bu o'rinda ayniqsa Xotan nefritini va Badoxshon lazuritini alohida ta'kidlash kerak bo'ladi. Badoxshon o'sha paytlar G'aznaviylar davlatiga qaragan, ammo Qoraxoniylar G'aznaviylar davlati bilan savdo-sotiq qilgani uchun lazuritni olish imkoniga ega bo'lgan. Yana minerallarni, asosan novshadil va simobni eslab o'tish joiz. Ular Qoraxoniylar nazoratidagi tog'li hududlardan qazib olingan. Yana arxeologik ma'lumotlar dalolat berishchi, Qoraxoniylar Xitoy bozorlariga shisha va madandan yasalgan buyumlarni ham yetkazib berib turgan. Ayni buyumlar asosan Liao sulolasi hududidan topilgan. Buning ma'nosi shuki, qo'limizda buni tasdiqlaydigan yozma manbalar yo'q, ammo arxeologik ma'lumotlar bor. Ularga ko'ra, Qoraxoniylar Xitoyga olib kelgan tovarlar ro'yxatiga yana ayrim narsalarni qo'shish mumkin. Boshqa tovarlar qatorida marvarid va marjonni ham tilga olsa bo'ladi. Qoraxoniylar ularni G'aznaviylar va Saljuqiylar bilan aloqalari evaziga qo'lga kiritgan. Bu vaqtga kelib, aynan Saljuqiylar marvaridi bilan mashhur bo'lgan Fors ko'rfazini nazorat qilgan. Yana bir eslanadigan narsa Qahrabodir. Uning asosiy manbasi o'sha zamonlarda ham, hozir ham Yevropaning Boltiq mintaqasi va Janubiy Sharqiy Osiyodagi Birma bo'lgan. Ya'ni Birma bo'lgan. Tabiiyki, Qoraxoniylar Xitoyga aynan Boltiq Qahrabosini yetkazib berib turgan. Buni Arab Fors manbalari ham, Xitoy manbalari ham, shuningdek, arxeologiya ma'lumotlari ham tasdiqlaydi. Qoraxoniylar Turkiy va Islomiy dunyoning muhim bo'laklaridan biri bo'lgan. Volga daryosi bo'yidagi Bulg'ariya davlati bilan aloqalari yaxshiligi sabab Boltiq mintaqasining qahrabo va boshqa tovarlarini ham olib turgan. Ushbu davlat savdogarlari ko'p joylarda, jumladan Xorazmda ham juda faol bo'lgan. Yana Qoraxoniylar turli ziravorlar va xushbo'y moddalar bilan ham yaxshi savdo qilgan. Ular orasida eng mashhuri buxur, ya'ni xushbo'y qatron bo'lgan. Hozir ham o'sha zamonlarda ham uning manbasi Arab yarim orolining janubiy qismi va Somali hisoblanadi. Bundan tashqari, o'sha paytda buxur Hindistonda ham ishlab chiqarilgan, ammo G'aznaviylar saroyida xizmat qilgan Abu Rayhon Beruniy ta'kidlashicha, Hind buxurining sifati Arab yarim orolining janubiy qismi buxuri sifatidan pastroq bo'lgan. Shuning uchun Qoraxoniylar Xitoyga Arab yarim orolining janubiy qismi buxurini sotish uchun olib borib turgan. Ular sifati bundan past bo'lgan tovarlarni Xitoy bozoriga olib borishi befoyda bo'lgan. Qizig'i shundaki, Qoraxoniylar bir vaqtda ko'p miqdorda 60 tonnagacha buxurni Xitoyga yetkazib borgan. Tasavvur qiling, agar buxurning og'irligi 60 tonna bo'lsa, uni tashish uchun qanday uzun karvon kerak bo'lishini. Xitoy manbalari ma'lumotlariga ko'ra, Qoraxoniylar savdogarlari ortiga ipak va kumush bilan qaytgan. Xitoy imperatorlari ularni olib borgan tovarlar, otlar, harbiy ko'mak evaziga ipak, Xitoy to'qimachiligining boshqa mahsulotlari va kumush bilan siylagan. O'sha davrda Islom dunyosida kumush inqirozi, ya'ni uning yetishmovchiligi kuzatilganini yaxshi bilamiz. Yana Qoraxoniylar pul mukofoti ham olib turgan. Ammo Xitoy tangalari ushbu mamlakatdan tashqarida ishlatilmagan. Shuning uchun Qoraxoniylar Markaziy Osiyoda sotish mumkin bo'lgan tovarlarni Xitoy hududidan xarid qilgan bo'lishi kerak. Qoraxoniylar yana o'zi bilan Xitoy choyini ham olib kelgan. Aynan o'sha davrda Xitoyda choy ot vakilligi deb ataluvchi idora tashkil etilgan va choyni otlarga almashtirish bilan shug'ullangan. Qo'limizdagi bir qancha manbalar va hujjatlar tasdiqlashicha, Qoraxoniylar Xitoyda choy savdosi bilan shug'ullangan. Yuqorida bayon qilingan fikrlarni umumlashtirib, shuni aytish mumkinki, ya'ni mumkinki, Qoraxoniylarning Buyuk Ipak yo'li bo'ylab Xitoy bilan savdo-sotiqi, iqtisodiyoti va diplomatiyasi rivojlanishida asosiy rol o'ynagan va ularga xalqaro maydonda alohida izzat-ikrom bag'ishlagan. 5-chi savol. Qoraxoniylar davlati madaniyati rivojlangani bilan ajralib turgan. Tarixchi Mahmud Qoshg'ariy biroz vaqt Qoshg'ardagi Qoraxoniylar saroyida yashagan. U 1072-1076 yillarda Bag'dod xalifalari uchun arab tilida turkiy tillarning birinchi keng qamrovli lug'atini tuzgan. Qutadg'u bilik, ya'ni saodatga eltuvchi bilim.
asarını Türkiy tilda yozgan yana bir mashhur yozuvchi. Bola sog'inlik Yusuf, ya'ni Yusuf Xos Hojib Qoraxoniylar davrida yashagan. Ushbu ikki asarda ham Türkiy kimlik ko'zga tashlangan, ya'ni tashlanib turadi. Lekin mualliflar ushbu asarlarda Fors va Arab madaniyatining ta'sirini ham ko'rsatib beradi. Qanday qilib Qoraxoniylarga Forslar ta'sir ko'rsatgan bo'lishi mumkin? Ularning madaniyat sohasidagi muvaffaqiyatlarini nima bilan tushuntirasiz? Hukmdorlarning bag'ri kengligini bilanmi yoki madaniyatlar aro almashinuv bilanmi? Qiziq savol berganingiz uchun rahmat. Chindan ham Fors madaniyati ko'p asrlar davomida Markaziy Osiyoning hukmron va zodagonlari, jumladan etnik jihatdan Fors bo'lmagan guruhlar o'rtasida ham yetakchi madaniyat hisoblangan. Forslashgan jamiyatlar namunasi sifatida men tilga olib o'tgan G'aznaviylar va Saljuqiylar, keyinchalik esa Temuriylar va Boburiylar sulolalarini, shuningdek Usmonliylar sulolasini atash mumkin. Albatta, Qoraxoniylar ham Fors madaniyatining ta'siriga tushgan. Biroq, aytib o'tganimdek, qo'shni Turkiy islomiy sulolalarda bo'lgani kabi, bu ta'sir u qadar ko'zga tashlanar darajada bo'lmagan. Qoraxoniylarning siz sanab o'tgan madaniy, jumladan ilmiy muvaffaqiyatlariga kelsak, albatta, davlat iqtisodiyotining gullab yashnaganini, ya'ni yashnagan ahamiyatini ham esga olish kerak bo'ladi. Moliyaviy mablag'larsiz va davlatning tizimli qo'llab-quvvatlovisiz madaniy va ilmiy sohalarni rivojlantirish haqida gap ham bo'lishi mumkin emas. Bu masala bugun ham dolzarb. Xalqaro savdo aloqalarisiz iqtisodiyotni rivojlantirish, ya'ni rivojlantirib bo'lmaydi. Qoraxoniylar ham islom, ham Xitoy olamida savdo-sotiq qila olish imkoniyati bilan buyuk ipak yo'li bo'ylab xalqaro savdo-sotiqda alohida rol o'ynadi va shu tariqa nafaqat xalqaro maydonda alohida maqomga ega bo'ldi. Qolaversa, iqtisodiy jihatdan kuchli davlatga aylandi. Ayni hol ushbu davlatda ilm-fan, adabiyot va me'morchilik, hunarmandchilik va boshqa ko'plab sohalar rivojlanishida ko'zga tashlandi. Albatta, bag'ri kengliksiz bunday keng qamrovli savdo-sotiq qilishni iloji yo'q edi. Aytib o'tganimdek, Qoraxoniylar zamonga qarab ish tutish hadisini olgani sababli, ya'ni musulmon bo'la turib, qanchalik chin musulmon ekanini namoyish etarkan, islom dunyosida mavqeini mustahkamlashga, maqomi va obro'-e'tiborini ko'tarishni istadi. Buning uddasidan chiqdi ham. Ammo ayni damda ular Turkiy an'analariga ham sodiq qoldi. Aynan shu jihatdan ularni turli guruhlar, jumladan Uyg'urlar, Turkiylar va Kidanlarga ham yaqinlashtirdi. Sharqda muloqot qilishiga ko'maklashdi. Qizig'i shundaki, kamdan-kam hollarda Qoraxoniylar, ayniqsa Sharqiy Qoraxoniylar Xitoy manbalarida Dashi sifatida eslanadi. Dashi Xitoyliklarning umumlashtiruvchi atamasi bo'lib, Sun sulolasi davrida barcha islomiy hududlar va musulmonlarga nisbatan qo'llangan. Harbiy Qoraxoniylar Dashi deb eslanadi. Ya'ni G'arbiy Qoraxoniylar Dashi deb eslanadi. Sharqiy Qoraxoniylar esa aynan Xutan podshohligi sifatida mashhur bo'lgan. Nega Xutan podshohligi ekanidan ajablanmasa ham bo'ladi. Bu faqat Xutan hukmdorlari Qoraxoniylar davlatiga elchixona yoki delegatsiya yuborganini anglatmaydi. Gap shundaki, Qoraxoniylar manbalarida muayyan sulola hukmron davlatning biror yirik shahri nomi bilan yuritilishi va u shuningdek sulolaning ham nomi sifatida foydalanilishi qabul qilingan edi. Masalan, Min sulolasi davrida Temuriylar imperiyasi Samarqand deb atalgan. Ya'ni Samarqand sulola va davlatning nomi bo'lgan. Hirot Temuriylar davlatining bosh poytaxti bo'lgan bo'lsa-da, ya'ni bo'lgan paytda o'sha hudud aynan Hirot shahri nomi bilan mashhur edi. Shuning uchun men Xotan deyotganimda faqat bir hudud tushunilmaydi. Bu nom Sharqiy Qoraxoniylarning butun hududiga nisbatan ishlatilgan. 6. Savol. Qoraxoniylar davlati tarixi bo'yicha bugungi kunda qanday manbalar bor? Ular qanchalik yaxshi saqlanib qolgan? Ha, bu juda muhim savol. Albatta, birinchi navbatda ham Qoraxoniylar, ham qo'shni davlatlar hududida mehnat qilgan musulmon mualliflari asarlarini tilga olish zarur bo'ladi. Ular arab, fors va qisman turkiy tilda yozilgan. Afsuski, ushbu guruhga mansub tarixchilar soni biz istaganchalik ko'p emas. Masalan, Qoraxoniylar manbalari haqida so'z ketganda, Qoraxoniylar tarixi va ularning Xitoy bilan aloqalari tarixini o'rganayotgan bo'lsak, asosan ikkita asarni qayd etish joiz bo'ladi. Bular siz eslatib o'tgan
Mahmud Qoshg'ariyning Devoni lug'ati turk va Yusuf Xos Hojibning Qutadhu bilik asarlaridir. Ayni chog'da shuni ham unutmaslik kerakki, bu asarlarning hech biri klassik tarixiy solnoma emas. Birinchisi Devoni lug'ati turk, turkiy til lug'ati. Albatta, unda o'ta muhim, jumladan tarixiy va etnografik ma'lumot bor, ammo u mohiyatan tarixiy solnoma emas. Ikkinchi asar Qutadhu bilik esa hukmdorlarga maslahatlar to'plamidir. Bu bo'lg'usi hukmdor o'zini qanday tutish kerakligiga oid maslahatlar yig'ilgan adabiy janrdir. Bu kitob ham bizga muhim ma'lumot beradi, ammo u ham tarixiy solnoma emas. Tabiiyki, bunday asarlar, ya'ni tarixiy solnomalar o'sha davrdagi qoraxoniylar saroyida yaratilgan. Masalan, Mahmud Qoshg'ariyning tarixiy, ya'ni Tarixiy Qoshg'ar deb atalgan asari bo'lganidan xabarimiz bor. Lekin u saqlanib qolmagan. Faqat qandaydir qismlari va parchalari keyingi manbalarda uchraydi. Asar shu kungacha yetib kelmagan. Boshqa mualliflarning ham asarlari bo'lgani tabiiy, ammo tasavvuflar bo'lsinki, ular bizgacha yetib kelmagan. Bizni qo'shni G'aznaviylar va Saljuqiylar sulolalari tarixchilarining davlat solnomalaridan ham foydalanishimiz mumkin. Ular ham Qoraxoniylar tarix haqida qo'shimcha ma'lumot beradi. Lekin rostini aytsam, shaxsan o'zim kitobim ustida ishlayotgan paytim barcha zarur ma'lumotlarni zarralab yig'ishimga to'g'ri kelgan. O'sha manbalar arab va fors singari turli tillarda yozilgan. Shu ma'noda xitoy tilidagi manbalardan ham foydalanish mumkin. Masalan, men ilmiy ishimda Xitoyning an'anaviy sulolalar tarixi va solnomalaridan ham, esdaliklaridan ham Xitoy amaldorlarining yozuvlaridan ham, shuningdek, rasmiy yozishmalardan ham, imperatorlarning farmonlaridan ham va bir qator boshqa hujjatlardan ham foydalanganman. Shu o'rinda u qanaqa rasmiy yozishmalar ekan? Agar Qoraxoniylar Xitoy amaldorlariga xatlar yozgan bo'lsa, ularni qaysi tilda bitgan degan savol tug'ilishi mumkin. Xatlar albatta Xitoy tilida saqlanib qolgan, ammo biz bu xatlar Qoraxoniylar saroyida Xitoy tilida bitilgan deb aniq ravshan ayta olmaymiz. Chunki Xitoy imperatorlari javoblarini o'rgansak, ular xatlar xorijiy tilda yozilganini aytganini ko'ramiz. Ya'ni Qoraxoniylar xatlarini Xitoy tilida emas, Xitoyliklarga chet bo'lgan tilda yozganini bilib olamiz. Qaysi tilda ekani esa afsuski qorong'i. Aftidan bu yoki turkiy yoki fors tili bo'lgan. Chunki Qoraxoniylar kidanlar bilan turkiy tilda yozishma qilganini bilamiz. Sun sulolasi imperatorlari bilan yozishmalar tilini esa faqat taxmin qilishimiz mumkin. Ko'ryapmizki, Markaziy Osiyo tarixini o'rganayotganda boshqa tillardagi, jumladan Xitoy tilidagi manbalardan foydalanish qanchalik muhim. Islom dunyosi tarixi, jumladan Markaziy Osiyodagi Islom tarixi haqida gap ketganda, tarix fanlari va sharqshunoslik sohasidagi an'anaviy akademik ta'lim faqat arab, fors va turkiy tillarni biluvchi mutaxassislarni tayyorlashini afsus bilan qayd etish lozim. Qadimgi Markaziy Osiyo tarixini o'rganayotganda ko'pincha Xitoy tilidagi manbalarga murojaat qilamiz. Chunki aksariyat hollarda aynan Xitoy manbasi qadimgi Markaziy Osiyo tarixi haqida xabar beruvchi yagona material hisoblanadi. Ammo negadir Markaziy Osiyoning Islom davridagi tarixini o'rganayotganimizda Xitoy manbalari mavjudligini butunlay esdan chiqarib qo'yamiz. Xitoy tarixi bo'yicha bo'lg'usi mutaxassislarni tayyorlayotganda asosan Xitoy tili, qo'shimcha til sifatida esa yapon yoki koreys tili o'rganiladi. Binobarin, ular Xitoyning g'arbdagi qo'shnilari tilini mutlaqo bilmaydi. So'zimni tugatayotib qo'shimcha qilmoqchimanki, ehtimol Qoraxoniylar misolida ko'rib turganimizdek, Markaziy Osiyoning kelgusi tarixchilarini tayyorlash tizimini qayta ko'rib chiqish vaqti kelgandir. Ushbu maqola uzanalytics.com saytidan olindi. Bizni tinglaganingiz uchun, bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Va albatta shuni so'rab qolgan bo'lardikki, videolarimizga like bosib, xato va kamchiliklarimiz bo'lsa, xato va kamchiliklarimizni kommentariyalarda yozib qoldirishingizni ham so'rab qolamiz. Va bu bizga siz tomoningizdan berilgan ulkan yordam hisoblanadi. Biz xatolarimizni to'g'rilashga, kelgusidagi videolarimizni yanayam chiroyliroq, sizga manzur keladigan tarzda ishlashimizga yordam bo'ladi degan umiddamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.